Inson Alloh taolodan boshqa hech kim yo'qligini, faqat Olloh doim inson bilan birga qolishini qachon bilarkan, bilasizmi? Ha, bu mani yaqinim, bu mani tog'im deydigan yaqin insonlari ishi tushgan paytda eshigini taqillatsa, ular ichkarida bo'lib turib ochmagan paytda yoki yaxshi ko'rgan bir yostiqdoshi bo'lsa, juft haloli bo'lsa, unga halol go'zal munosabatlarni bersa-yu, halol tuyg'ularni bersa-yu, u faqat manfaat ustida u bilan muomala qilayotganini bilsa yoki ota-onasi ham ja borsa qabrgacha borishini bilsa, inson Allohdan boshqa hech kim yo'qligini, oxirida Xudo bilan qolishligini qachon bilarkan desa, boshiga musibat tushgan paytda yaqin insonlarni oldiga borganda, ularni eshigini taqillatib, ulardan yordam so'ragan paytda, ular ichkarida bo'lib turib eshigini ochmagan paytda bilarkan. Va juft halolingizga, eringizga yoki ayolingizga nisbatan go'zal, halol, haqiqiy xolis tuyg'ularingiz bo'lsa, munosabatlaringiz shunaqa bo'lsa-yu, u sizga nisbatan moddiy manfaat yoki hissiy lazzat bilan aloqa qilayotganini bilganingizda va hattoki ota-onangiz ham jab borsa siz bilan qabrgacha boradi. Qabrgacha borishini bilganingizda inson bilarkanki, ha, men bilan faqat Alloh qolar ekan. Muammolarimni u yechar ekan, gaplarimni u eshitar ekan degan xulosaga kelar ekan.